yon tomondan yoritib tekshirish maqsad ko'z oldi muhitlarini tekshirish bizga kerak bo'ladi stol lampasi uni ust va bemor lampa bemor yon tomonda biroz oldida joylashishi kerak lupa bemor ko'zi va yorug'lik manbai orasida ushlab turiladi bu usul ko'zning oldingi qismi sog' kasalliklarni ko'rsatib aniqlaydi ya'ni qovoq terisi shilliq parda kipriklar ko'zish nuqtalari sklera konyuktiva parda, sklera oldingi kamera rangdor parda qorachiq va uning reakslari gavhar tekshiriladi